Oilada dunyoga kelgan o'g'il farzand otalarga bir olam quvonch va g'urur baxsh etadi. Naslim davomchisi deya o'g'illari bilan faxrlanib yuradigan otalar ba'zida farzand tarbiyasida bir qancha kamchiliklarga yo'l qo'yadilar. O'qisa, bilim olsa, sport bilan shug'ullansa, hunar yoki til o'rgansa, xo'p-xo'p, ona suti og'zidan ketmagan murg'ak jussalarga avtomashina kalitini topshirishchi. Bu ham otalarning o'g'liga ko'rsatgan himmatimi? Navoiy shahri Tongi soat 8:40 Memorlar ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori Lacetti rusumli transport vositasini boshqarib kelayotgan bolakayga ko'zi tushadi. Zudlik bilan kuzatib borilganda, haqiqatan ham rul boshqaruvida 11 yoshli maktab o'quvchisi ekanligi ma'lum bo'ldi. To'xta. Ne çekirdin? Uçur, uçur. Haydamasam. Aniqlanishicha dadasi unga avtomashina boshqaruvini ishonib topshirgan. Yonida bo'lgan fuqarolardan biri uning tog'asi. Yigitlarning ma'lum qilishicha, ular bolaga avtoulovni boshqarishni o'rgatayotgan emish. Darhol transport vositasi jarima maydonchasiga joylashtirildi. Qayerda o'qiysan? 4-chi maktabda. Nechinchi sinfda? 5. Oldin ham boshqarganmisan avtomashina? Qachon boshqargansan? 2 oldin. Kim senga bergan avtomashina boshqarishni? Dadam. Qayerda boshqargansan? O'sha ko'chamiz oldi. Qiziqasam avtomashina boshqarishga? Yo'q. 11 yoshda bo'lib turib, qanday hech qanaqa yo'l harakati qoidalari bo'yicha tushunchang yo'q, biliming yo'q. Qo'rqmadingmi avtomashina boshqarishga? Qo'yyapti, qo'yadim. Qoidalarni bilasanmi o'zi? Chorraha o'zi nima o'zi? Nima deysan chorraha deganda nima tushunasan? Chorraha? Pishiqot. Chorraha pishiqot. Yo'l harakati qoidalarini bilsangsan, yo'l harakati qoidalarida yozib qo'yibdimi? Voyaga yetmagan bolalar ham avtomashina boshqarsa bo'ladi, unga mumkin deb. Yo'q. O'rtoqlari orasida davralarda 11 yoshli o'g'lining yo'lda avtomashina boshqarishi bilan maqtanishini xush ko'radigan otalarni, ularni qismati, hayoti xavf ostida qolayotgani o'ylantirmaydimi? Yana bir masala, mitti qo'lchalarining kuchi hali karra jadvalini yaxshi yodlamagan 5-chi sinf o'quvchisining aqli yetmay, to'g'ri qaror qabul qilishga ulgurmay qolishi natijasida tirik jonlar uvol bo'lishi mumkinligichi. Boshqarma binosiga chaqirtirilgan onasi bilan olib borilgan suhbat davomida ularning bu xatti-harakati jiddiy yo'qotishlarga sabab bo'lishi mumkinligi tushuntirilib, mazkur qoidabuzarlik yuzasidan tegishli tartibda uning ota-onasiga nisbatan chora ko'rildi. Joriy yil boshidan hozirgi vaqtga qadar viloyatimiz hududida 17 ta holatda voyaga yetmaganlar ishtirokida mazkur qoidabuzarliklar qayd etilgan. Ushbu qoidabuzarliklar yuzasidan ularning ota-onalari bilan tegishli tartibda suhbatlar o'tkazilib, ularga choralar ko'rilgan hamda tegishli hujjatlari voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha komissiyaga jo'natilgan. Ta'lim muassasalari hamda mahallalarda olib borilgan profilaktik suhbatlar tushuntirishlarga qaramasdan, ota-onalar tomonidan hali hanuzgacha voyaga yetmagan farzandiga avtomashina kalitini berish holatlari kuzatilmoqda. Sodir etilgan qoidabuzarliklarga qonunda belgilangan tartibda javobgarlik muqarrar. Eng yomoni bu ularning salomatligiga jiddiy xavf tug'dirishi mumkin. Shu o'rinda ota-onalardan voyaga yetmagan farzandlariga avtomashina kalitini bermasliklarini, ularni nazoratsiz qoldirmasliklarini so'rab qolamiz. Jarima to'lanadi. Avtomashinaga shikast yetsa, uni tuzatish ham mumkin, ammo ba'zi jarohatlarchi? Har doim ham ularga davo topiladimi? Mavzuning davomini bolalar bilan umuman qiyoslagim yo'q. Xulosani o'zingizga qoldiraman.